Tahkik degani bu maromiga yetkazish, döndürüp qo'yish degani. Ya'ni qiroatning qoidalarini eng oxirgi sifatda, yuqori sifatda ado etish, madlar cho'ziqlarini eng oxirgi cho'zig'igacha, cho'zig'igacha miqdorigacha cho'zish va xotirjamlikda o'qish mana bu tahqiq bo'ladi. Tahqiqning martabasini ulamolar ta'lim martabasi deydi. Ya'ni ta'limda ham mana shu tahqiq ishlaydi. Birinchi Qur'on o'rganayotgan odam mana shu martabada o'qishi munosib va shundoq bo'lishi kerak. Tahqiq martabasi taxminan quyidagicha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم من أشنق سكين أقسى تحقيق ديلاد يعني بنا تحقيقنين مرتبة كين Bundan ham cho'zib o'qisangiz ham tahqiqda turaveradi. To kalimalar, harflar o'zgaradigan darajada cho'zilishgacha bo'lsa, tahqiq bo'ladi. Lekin kalimalar buzilishiga, qoidalar buzilishiga olib boradigan cho'zish mumkin emas. Masalan, ba'zi mashhur qorilarning qiroatlari odamlar "Vau, zo'r o'qiyapti" deb qarshi aytib ham eshitadigan qiroatlar bor, u me'yordan o'tib ketgan. Misol uchun اقرأ باسم ko'ryapsizmi? U kalimalar o'z haddidan chiqib ketyapti. Bunaqa tezlik har qancha chiroyli ohangda bo'lmasin, u tahqiq martabasidan o'tib ketgan, buzilgan tezlik sur'at hisoblanadi. Ya'ni bu sekinlik ortiqcha sekin. Kalimalar harflarning binosiga putur yetkazadi, qoidalarga putur yetkazadi. Bu joiz emas. O'shangacha bo'lgan tezliklar, masalan, Shayx Abdulbosit Qori, Shayx Muhammad Siddiq Minshaviylarni yig'ilishlarda o'qishlari bor-ku. Hammamiz mazza qilib eshitamiz. Mana shular hammasi tahqiq. Va undan tezroq shakli hozir biz o'qiganga o'xshash ta'lim uslubida o'qisa ham u ham tahqiq. Ana o'sha, demak, mana shu oraliqdagi tezlik qiroatini, sur'atini tahqiq deyiladi.